Ekranlar açıq aşağıda. Bilgan bilmagan uchun bir kombaynchi uchun ham, sholichi, shol ekkan odam uchun ham foydali video chiqaryapman. Hozir подборщик da kombaynni oldirib o'tiribman o'zim. Men ko'rsatjakmanda juda bosmaslikni usuli, oson usuli, changina bulashmay sholini o'zini подборщик ka oldirib, sholini egasini hech mehnat etmaydigan yo'lini ko'rsatib o'tjakman. Yoqqan bo'lsa, bir kommentariy yozib, bir layk bosib kuzatishni davom etamiz. Подборщик ni o'zi olib ozgina uch qator kichkina mashinka urgan qatorni, uch qatorni bir qatori tashlagan vaziyat sholi bu. Uni yarmini tashaladi, uch qatori bir qatorga tashalsa, uni yarmida boradi kombayn. Sholichilar uchun ham, kombaynchilar uchun yaxshi, hech kim yo'q yana davradagida. Kombaynni подборщик bilan o'zi olib chiqa oladi. Shunday oson usullari bor endi. Ko'pchiliklar biladi, ko'pchiliklar bilmaydi. Bilmagan insonlar uchun oson usuli juda bosmaslik. Hozir hammada jatki ko'payib ketgan, jatkini o'rganini uch qatorini bir qatorga tashlab, yovada tashlab chiqsa, mehnat kamayadi, ish unumdorligi oshadi. Ham sholini ko'rishi yaxshi bo'ladi. To'g'ri, xarazga tashlasam bo'ladi, talaga tashlasam bo'ladi. Ikkisini ham удобный bo'ladi, ikkisini ham qulay bo'ladi. Xarazdan saqlab qo'ymoq ham sholi. Shunday o'zi подборщик ni o'zi bilan olib chiqaveramiz bizlar kombaynchilar. Kombaynni hamma kombayn oldinda boradi подборщик. Rezinkali подборщик, simli подборщик hammasida bor. Otasini hamma joyi shunday. Qo'shimcha tamarka bo'lsam, gektar bo'lsam, shunday tashlab bo'ladi. Shunday o'zini oldiradigan tashlasa bo'ladi shunday. Hozir ham qo'lda o'radigan, ruchnoy o'radigan odam yo'q. Jotkida o'radi hamma. Jotkida o'rgandan keyin o'lchov, hammaga o'lchov bo'ladi, hamma biladigan o'lchov. Uch qatori bir qatorga tashladi. Miyarinda boradi endi. Miyarinda, kombaynlar miyarinda boradi. Fikrlaringiz bo'lsa kommentariyaga bildirib o'tishlaringiz mumkin. Video yoqqan bo'lsa bir like bosib kuzatishlaringiz, qo'llab-quvvatlashlaringiz so'rab qolamiz. Bir like bilan arzimagan mehnatimizni xalq xizmatindamiz. Alloh xirmonlari hammani to'yina yaxshi yo'ldan buyursin. Duosini, yaxshi niyatlarni olib xizmatini qilib yuribmiz. Hammani xirmonida barakat, ishlarida barakat, topganlarida barakat bersin. Xirmonlarni olib to'ldirib o'tirish nasib etsin hammaga.